Super Liga 15-inchi turi ancha jangovar tarzda kechdi. Hech qaysi o'yinda hatto outsiderlar ham osonlikcha taslim bo'lishni xohlamadi. Bu bizga bir-biridan qiziqarli o'tgan 7 ta o'yinni taqdim etdi. Yaqin daqiqalar davomida Super Liga 15-inchi turida sodir bo'lgan voqealarga to'xtalib o'tamiz. 15-inchi turning ilk uchrashuvi Andijonda kechdi. Andijon bu safar Vohaning Surxon jamoasini qabul qildi. Bu o'yinda ham hisob ochilmadi. 0-0. Dastlabki xavfli vaziyat maydon egalari tomonidan yuzaga keltirildi. Sardor Abdunabiyevning jarima maydonchasi ichidan yo'llagan kuchli zarbasi noaniq ko'rinish oldi. 19-daqiqada bellashuvda hisob ochildi. Burchak zarbasidan oshirib berilgan to'p bir nechta futbolchilarga tegib, yana o'sha Abdunabiyevga kelib tushdi. Andijon vakili esa bo'sh qolgan darvozani ishg'ol etdi. Biroq bu vaziyatda andijonlik futbolchi to'pning trayektoriyasini qo'li bilan ayyorona tarzda burib yuborgani ma'lum bo'ldi. Shu tariqa mezbonlarning goli bekor qilindi. Bir necha daqiqa o'tib yana bir bahsli vaziyat yuzaga keldi. Termizliklar himoyachisi dastlab sariq kartochka bilan cheklagan To'rabek Suyunov vardagi holatni batafsil ko'rib chiqqach, Shaydulovni maydondan chetlatdi. Bir kishi kam bo'lib qolgan bo'lsa-da, Surxon hujumga o'tishdan cho'chimadi. 30-daqiqada termizliklar to'p urari Silvanus Nimeli qiyin vaziyatdan chiqib ketdi va Litovka darvozasini nishonga oldi, ammo uning zarbasidan so'ng to'pni posbon tanasi bilan qaytarib yubordi. Birinchi bo'lim nisbatan teng kurashlar ostida kechdi, ammo ikkinchi taymda maydon egalari baribir ustunlikni o'z qo'liga oldi. 72-daqiqada Suhrob Berdiyevning uzatmasidan keyin sal qolsa Nimeli o'z darvozasini ishg'ol qilib qo'yardi, biroq futbolchining baxtiga zarba noaniq ketdi. Oradan atiga 2 daqiqa o'tib, yana uchar tulporlar darvozasi oldida xavfli vaziyat yuzaga keldi. Alijonovning bosh bilan bergan zarbasidan so'ng Patapov to'pni qo'li bilan urib yuborib, xavfni bartaraf etdi. Shu tariqa uchar tulporlar va burgutlar o'rtasidagi bahsda durang qayd etildi. Navbatdagi bahs Bekobodda kechdi. So'nggi daqiqalargacha kechgan kurashda jamoalar bir ochkodan bo'lishib oldi. Bahsni maydon egalari faol tarzda boshladi. Ilk xavfli hujum ham aynan ular tomonidan uyushtirildi. Zabihullo O'rinboyevning jarima maydon tashqarisidan yo'llagan zarbasi Yusupovga sal noqulaylik tug'dirdi. Posbon ilk urinishda to'pni egallay olmadi. Biroq vaziyat golgacha yetib borgani yo'q. 14-daqiqada Iskandarov standartdan kuchli zarba yo'lladi. To'p yo'nalishiga biroz aniqlik yetishmadi. Oradan 2 daqiqa o'tib, Kerim Palich Boltaboyevga nisbatan juda qo'pol o'ynadi va hakam futbolchiga to'g'ridan-to'g'ri qizil kartochka ko'rsatdi. Vardagi hamkasblar bu vaziyatni qayta ko'rib chiqishga chaqirdi. Video takrorini o'zi ko'rgan Komiljon Rasulov kartochkaning rangini sariqqa almashtirdi. Jasur Yaxshiboyev qoida buzilgan nuqtadan to'pni jarima maydon ichiga uzatdi. Ibrohim Yo'ldoshev esa oyoq bilan zarba yo'llab, uchrashuvda hisobni ochdi. Bo'lim yakuniga yaqin Oston Urunov o'zining solo yurishi bilan raqib jarima maydoniga kirib borib zarba yo'lladi, lekin uning zarbasini darvozabon qiyinchiliksiz ushlab oldi. Yana bir vaziyatda Oston qanotdan Yaxshiboyevni pas bilan ta'minladi. Jasur bergan zarbadan so'ng to'p himoyachiga tekkan holda darvozabonning qo'llaridan joy oldi. 75-daqiqada himoyachi va Yusupov bir-birini tushunmay qoldi. Ularning baxtiga Zabihulloning zarbasi noaniq chiqdi. Aks holda ikki shovoz o'yindan keyin Babayandan yaxshigina dak kechtigan bo'lardi. Te turmaydigan so'zlar bilan haqorat qildi va buning uchun qizil kartochka bilan jazolandi. Jamoasi uchun qiyin kechayotgan bahsni Abror yanayam qiyin vaziyatga tushirib qo'ydi. Bosh hakam o'yindagi to'xtalishlar uchun 7 daqiqa yetarli deb hisobladi. Qo'shib berilgan daqiqalarning 5-inchisida hisob tenglashdi. Aynan Abror Ismoilov harakat qiladigan nuqtadan havodan uzatilgan navbatdagi pasda Yusupov to'p uchun chiqishda xatoga yo'l qo'ydi. Zabihullo yana Bekobodliklar xaloskori rolida. U bosh bilan darvozani ishg'ol qildi. Navbahor o'zi uchun juda muhim bo'lgan bellashuvda 2 ochko yo'qotdi. Navbatdagi turda Lochinlar o'z maydonida sherlarga qarshi bahs olib boradi. 15-inchi turning 2-inchi kunida parallel ravishda 3 ta bahs o'tkazildi. Yaypandagi uchrashuvda mezbonlar qarshining Nasaf jamoasini qabul qildi va kutilmagan natija tur bezagiga aylandi. Start taxmin qilinganidek shiddatli bo'ldi. 5-daqiqada Nasaf legioneri Jambuli Jigaurining o'ta kuchli zarbasi Rahimbek Davronovning qo'liga borib tushdi. Bu vaziyatda posbonning to'g'ri joy tanlagani ham e'tiborga molik. 18-daqiqada yana o'sha Jigauri katta sahnaga chiqdi. Biroq uning bu safargi kuchli zarbasi darvoza to'sini tepasidan o'tib ketdi. 22-daqiqa yaypanlik muxlislar uchun esda qolarli lahzalar. Burchak zarbasidan so'ng to'pga boshi bilan zarba bergan Humoyun Murtazoyev Nasaf darvozabonni ranjitdi.
va bellashuvda hisobni ochdi. Oybek Bozorov 25-daqiqada o'ta qulay imkoniyatdan foydalana olmadi. U darvozaga yaqin nuqtadan to'pni kuchli zarb bilan tepaga tepib yubordi. Birinchi taym shu hisob bilan yakuniga yetdi. Ikkinchi bo'limda Nasaf yanada hujumkor harakat qila boshladi. Yapon jamoasi esa asosan qarshi hujumlardan o'z omadini sinab ko'rdi. 57-daqiqada ajdallarning argentinalik legioneri Chaves nihoyat tulporlar darvozasini ishg'ol qildi, biroq bu gol ofsayd sabab inobatga olinmadi. Ancha bahsli bo'lgan bu vaziyatda hakam o'yindan tashqari holat bor deya qaror chiqardi. VAR yo'q o'yinda bor yuk hakamlar brigadasining o'ziga tushdi. 75-daqiqa endi omadini sinab ko'rish navbati Oybek Bozorovda. Bu safar uning ajoyib zarbasi ozgina noaniq ketdi va muxlislar yana bir chiroyli gol ko'rish imkoniyatidan mahrum bo'ldi. Oxirgi daqiqalar esa to'laligicha Rahimbek Davronovga ataldi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Sababi u bir emas, naqd ikkita super save namoyish etib, jamoasini muqarrar gollardan asrab qoldi. Dastlab u Jambulining, keyin esa Andresning zarbalarini bartaraf etdi va jamoasiga o'ta muhim 3 ochkoni taqdim etdi. Yaypandagi bahs sensatsiya bilan yakun topdi. Turon o'z maydonida Nasafni mag'lubiyatga uchradi va ketma-ket 3-uchinchi o'yindirki jamoa mag'lub bo'lmayapti. Turning markaziy uchrashuvi Toshkentda Paxtakor stadionida kechdi. Neftchi Toshkentda ham Paxtakorni mag'lub etish missiyasini uddaladi. Mezbonlar ustozi Maksim Shaskix bu o'yin uchun tarkibda bir nechta o'zgarishlarni amalga oshirdi. Yangi legioner Stin Warden asosiy tarkibda tashlandi, hamda Faturumboyev zaxirada qoldirildi. Neftchi o'zining optimal tarkibini jangga tashladi. O'yindagi ilk xavfli vaziyat mehmonlar tomonidan 17-daqiqada sodir etildi. Turayev jarima maydonchasiga havolatib to'pni uzatdi. Himoyachi Doston Tursunov uni qaytarishda xatoga yo'l qo'ydi. Uning baxtiga Quvvatov baland sakrab to'pni egallab oldi. 35-daqiqada Sharof standartdan to'pni uzatdi. Himoyaga yordamga kelgan Banashak uni qaytardi. Qaytgan to'pga Hoshimov bosh bilan xavfli zarba yo'lladi. Sanjar Quvvatovdan seyf. Bu ilk 45 daqiqalikdagi eng xavfli vaziyat edi. Birinchi bo'lim o'yin maqomiga mos o'tmadi, juda ham zerikarli. Jamoalar navbati bilan hujumlar uyushtirdi, lekin aniq golga tortadigan vaziyat deyarli sodir bo'lgani yo'q. Ikkinchi bo'lim birinchisidan farqli o'laroq shiddatli boshlandi. 51-daqiqada Sherlar bosh murabbiy hakamga keskin e'tiroz bildirgani uchun qizil kartochka bilan jazolandi. O'yindan keyin uning yordamchisi haqoratli so'zlar Norsafarovga emas, futbolchilar manzili tomon bo'lganini ta'kidladi-yu, endi juda kech edi. 69-daqiqada zaxiradan o'yinga qo'shilgan Diyor Turopov hisobni ochdi. Wingerning zarbasi yo'l-yo'lakay Stin Wardenga tegib, darvozadan joy oldi. Quvvatov har qancha harakat qilmasin, tanasini o'zidan chapga tashlab bo'lgandi. Neftchi tezkorlik bilan ikkinchi golni kiritishga harakat qildi. Qanotdan uzatib berilgan to'pni egallab olishda Paxtakor posboni xatoga yo'l qo'ydi. Uning baxtiga Tursunov jamoasini goldan qutqardi. 86-daqiqada Paxtakor muvozanatni tikladi. Sayfiyev o'z uslubida jarima maydoni ichiga to'pni uzatdi. Turg'unboyev chiroyli harakat bilan bir raqibini ortda qoldirib, Nazarovning oyoqlari orasidan to'pni darvozaga joylab qo'ydi. Ammo Firdavs Norsafarov golni bekor qildi. Ko'pchilik bu vaziyatda golni nima sababdan bekor qilinganini tushunmadi. Takroriy lavhalar orqali shuni ko'rish mumkinki, kurashda to'p Azizning qo'liga tekkandi. Shu tariqa Neftchi har ikki o'yinda Paxtakorni mag'lub etdi. Turnir jadvalda ham uning joyini olib qo'ydi. Noto'g'ri tanlangan tarkib murabbiyning qaysarligi Sherlarga klassikoda pand berdi. Boz ustiga olib kelingan legionerlar ham kutilganidek ko'rinmayapti. Masalan, kecha maydonga tushgan legioner Stin Warden ham bir nechta qo'pol xatolarga yo'l qo'ydi. Balki matbuot anjumanida Tojiyev aytgan gaplarda haqiqat bordir. Unga vaqt berish kerakdir. Bir narsaga tushunish qiyin. Doston Hamdamov, Azbek Turg'unboyev, Hojimat Erkinov kabi tezkor wingerlar bo'la turib, ularni asosiy tarkibda tashlamaslik to'g'risi bilmadim. Aynan ular o'yin taqdiriga o'z ta'sirini ko'rsata olardi. Buni aksini qilib o'zgarishlarni o'z vaqtida amalga oshirgan Levchenko g'alabani ilib ketdi. Aynan u tushirgan ikki futbolchining harakatidan so'ng hisob ochildi. O'z navbatida farxonaliklarni ham e'tirof etmaslik adolatdan bo'lmasdi. Yo'lbars maydonda Sherga hech qanday imkoniyat qoldirmadi. Umuman olganda birinchi davrada ham xuddi shunday bo'lgandi. Bir necha kun oldin Abramovga mag'lub bo'lgan Max endi Levchenko oldida ojiz qoldi. Keyingi raqib esa Babayan. Oz emas, ko'p emas, naq 6 turdan beri faqat mag'lub bo'lib kelayotgan Buxoro bu safar qo'shnisi Qizilqumni qabul qildi. Ushbu o'yinda Baqoyev shogirdlari nihoyat g'alaba qozonishni uddaladi. 3-daqiqada Jasur Xolto'rayev ishtirokida bahsdagi ilk xavfli vaziyat yuzaga keldi, biroq hujumchining zarbasiga aniqlik yetishmadi. 38-daqiqa uchrashuvda hisob ochildi. Burchak zarbasini ijro etgan mezbonlar Dilshod Jo'rayevning goli evaziga hisobda oldinga chiqib oldi. Shundan so'ng taym davomida aytarli xavfli vaziyat ro'y bermadi. Jamoalar mazkur hisobda nafsga yo'l olishdi. Zaxiradan maydonga tushgan Asilbek Qayumov ikkinchi bo'lim o'rtalarida jarima maydonchasi tashqarisidan xavfli zarba yo'lladi. Biroq uning urinishi kutilganchalik aniq bo'lmadi.
Qo'shib berilgan daqiqalarda Qizilqum vakillari muvozanatni tiklash imkoniga ega bo'lgandi, biroq bu holatda Luka Kukich darvozasidan gol o'tkazib yuborishni istamadi. Shu tarzda Buxoro 6 o'yindan so'ng nihoyat g'alaba qozonish baxtiga muyassar bo'ldi. Qizilqum esa safardagi g'alabasiz seriyasini davom ettiradi. Navbatdagi o'yinda Mirjalol Qosimovning OKMKasi aynan uning sobiq jamoasi Bunyodkorga qarshi maydonga tushdi. So'nggi daqiqalarda o'tkazib yuborilgan alamli gol Qosimov jamoasini 2 ochkodan mahrum qildi. 8-daqiqada Shohruxbek Abdurahmonov darvozabon bilan yakkama-yakka vaziyatga chiqib bordi, ammo chaqqon harakat qilgan himoyachi so'nggi soniyalarda to'p yo'liga to'g'anoq bo'la oldi. 38-daqiqada Bunyodkor jarima maydoni atrofida xavfli vaziyat vujudga keldi. Martin Buakening qanotdan yetkazib bergan uzatmasidan so'ng Xurshid G'iyosov jarima maydoni ichida paydo bo'ldi, ammo u to'pga biroz yeta olmadi. Oradan hech qancha vaqt o'tmay olmaliqliklar yana bir xavfli hujumni vujudga keltirdi. Bunyodkor jarima maydonida yuzaga kelgan palapartishlikdan so'ng Gadoyev zarba yo'llash imkoniyatiga ega bo'ldi, ammo uning urinishidan so'ng to'p himoyachilarga tegib qoldi. Ikkinchi taym ham nisbatan sokin haroratda o'tdi. 60-daqiqada Shohruxbek Abdurahmonov 100%lik golli vaziyatdan foydalana olmadi. Igor Ivanovichning havolatib yetkazib bergan uzatmasidan so'ng Abdurahmonov to'pga zarba berishda xatoga yo'l qo'ydi. 62-daqiqada Aleksey Nosko himoyada xatoga yo'l qo'ydi. Raqib bergan tayyor go'shtni egallab olgan Siyavash Haqnazariy bir raqibni ortda qoldirib, to'pni darvozaning olis burchagiga joylab qo'ydi. 75-daqiqada qaldirg'ochlarda standart vaziyat yuzaga keldi. Shohruxbek Abdurahmonovning uzatmasidan so'ng darvozabon Botirali Ergashov to'pga chiqishda xatoga yo'l qo'ydi va darvoza bo'sh qoldi. Bunyodkor futbolchisining zarbasidan so'ng Anzur Ismoilov jamoasini muqarrar goldan saqlab qoldi. 83-daqiqada OKMK oradagi farqni 2-ga yetkazib qo'yishi mumkin edi. Maydonning katta qismini bosib o'tgan Xurshid G'iyosov chamasi 20 metrlardan zarba yo'lladi. Suhrob Sultonovdan seyf. Takroriy urinishga biroz aniqlik yetishmadi. O'yinning asosiy vaqtiga qo'shib berilgan daqiqalarning ikkinchisida zaxiradan maydonga tushgan Farhod O'tkirov qanotdan reyd amalga oshirdi. U bir himoyachini ortda qoldirib, o'zining jarima maydon ichidagi sherigi zaxiradan o'yinga qo'shilgan yana bir futbolchi Izzatovni to'p bilan ta'minladi. Suhrob yakuniy zarbada adashmadi va qaldirg'ochlarni mag'lubiyatdan qutqarib qoldi. Turbezayga aylangan bahs jar o'yingohida kechdi. Muxlislar ushbu o'yinda naq 6 gol guvohiga aylandi. Shiddat, tempning yuqoriligi va qiziqarli vaziyatlar shu qadar ko'p bo'ldiki, muxlislar aslo zerikib qolmadi. İlk gol 4-daqiqada urildi. Temur Mamasidiqov darvozabon bilan birga bir vaziyatga chiqib bordi va darvozabonni ojiz qoldirdi. Biroq bosh hakam To'xtasinov ofsayd borligini qayd etdi, gol bekor qilindi. 7-daqiqada mehmonlar penalti ishlashga muvaffaq bo'ldi. Tezlikda harakatlanayotgan Javohir Qahramonovni Olimpik himoyachisi Javohir O'tamurodov qo'pollik bilan to'xtatib qoldi va 11 metrlik jarima zarbasiga sababchi bo'lib qoldi. O'zi ishlagan penaltini Qahramonov golga aylantirdi. 0-1. Ikkinchi gol ham bizni uzoq kuttirib qo'ymadi. Jasur Jaloliddinovning ajoyib pasidan so'ng yana Mamasidiqov birga bir vaziyatga chiqdi hamda darvozaning pastki burchagini ishg'ol etdi. Bu safar barchasi qonun doirasida amalga oshirilgandi. 25-daqiqada Jaloliddinovni mehmonlar o'z jarima maydoni ichida yiqitishdi. Hakam dastlab penalti borligini payqamadi yoki vaziyatni 11 metrlik jarima belgilashga tortmaydi deb hisobladi. Biroq referi VAR orqali holatni o'rgangach, sug'diyona darvozasi tomon penalti belgiladi. Nuqta oldiga Jasur yaqinlashdi va u sal qolsa xatoga yo'l qo'yardi, biroq Mitrovich to'p yo'lini topgan bo'lsa-da, uni baribir darvoza ichidan olib chiqdi. Qizig'i penalti tepishidan oldin Jaloliddinov emas, zarbani boshqa futbolchi ijro etishi kutilgandi. Jasur esa jarima maydonchasida turib olgandi. Hakam va jizzaxlik futbolchilar shu borasida biroz tortishdi, ammo keyin Olimpik sardori mas'uliyatni o'z bo'yniga oldi va vaziyat tinchib ketdi. 45-daqiqa o'tib borayotgan bir pallada bo'rilar maqsadi jiddiy ekanini ko'rsatib qo'ydi. Javohir Qahramonovning jarima zarbasidan so'ng to'p ustunga tegdi. Qaytgan to'pga sug'diyona to'purari Zenan Zaymovich ega chiqdi va hisobni 2-2 ko'rinishiga keltirdi. Jamoalar tablodagi 2-2 bilan tanaffusga yo'l olishdi. Ikkinchi taymda yanada qiziq voqealar bizni kutib turgandi. 65-daqiqada Jasur Jaloliddinov olis masofadan Mitrovich darvozasini nishonga oldi. Milanko to'pni qaytardi, ammo sal qolsa Olimpik vakillari qaytgan to'pni darvozaga joylab qo'yardi. Shunga qaramay posbon o'zi abjirroq harakat qildi va to'pni egallab oldi. Bu vaziyatda Milan ozroq jarohat orttirib olgandek taassurot uyg'otdi. Bir necha daqiqadan so'ng Serb o'yinni davom ettira olishini ma'lum qildi. Eng qizig'i 77-daqiqada sodir bo'ldi. O'yin davom etib turgan joyda kutilmaganda stadionda projektorlar o'chib qoldi. Bu kabi vaziyat Superliganing muhim o'yini davom etayotgan paytda bo'lib turgani ko'ngilni biroz xira qiladi. Biz mas'ul
xodimlar bu kabi kamchiliklarni qayta takrorlamaydi degan umiddamiz. Taxminan 10 daqiqalar atrofida holat to'g'rilandi va bahs davom ettirildi. 94-chi daqiqada Alisher Salimov qanotdan to'pni olimpiyachilar jarima maydonichiga yetkazib berdi. U yerda paydo bo'lgan Samandar Mavlonqulov to'pni oyog'i bilan darvozaga to'g'rilab yubordi va jamoasini hisobda oldinga olib chiqdi. Atiga 3 daqiqadan keyin esa Olimpik yana bir bor hisobni tenglashtirdi. Nodir Abduxoliqovning zarbasidan so'ng to'p yo'l-yo'lakay Asadbek Jo'raboyevning boshiga tegdi va jizzaxliklar darvozasi to'ridan joy oldi. 3-3. Shiddatli va o'ta yuqori tempda kechgan bahs jangovar durang bilan yakunlandi. Endi navbat tur laureatlariga. Tur futbolchisi Turoning Nasaf ustidan qozonilgan g'alabasida haqiqiy devor vazifasini o'tab bergan darvozabon Rahimbek Davronov. Tur murabbiy ham aynan Yaypan jamoasidan Yorqin Nazarov. Yosh yigitlar bilan birgalikda chempionlik uchun kurashayotgan Nasafni mag'lub etishni uddaladi. Bu safar chiroyli gollar guvohiga aylanmadik, ammo shular ichidan ham eng yaxshisini topishga qaror qildik. Tur goli sifatida Temur Mamasidiqovning Sug'diyona darvozasiga kiritgan to'pini topdik. Jasurning aniq pasidan keyin Temur Mamasidiqov hisobni tenglashtirishga muvaffaq bo'lgandi. Tur doirasida qayd etilgan natijalardan kelib chiqib, kimlarnidir maqtadik, kimlarnidir esa biroz tanqid qildik. Bu faqat va faqat futbolimizning rivoji uchun oz bo'lsa-da foyda berishdan umidvormiz. Shu millionlar o'yini barchamizni bir sohada birlashtirgan ekan, bir maqsad ila, bir yo'nalishda intilishimiz lozim.